Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosish esingizdan chiqmasin. Like bosgan insonlardan Alloh o'z marhamatini ayamasin. 1999-yil 28-dekabr. Qishki ta'til boshlangan. Universitetda o'qiyotgan kichkina amakim meni o'zi bilan qishloqqa olib ketdi. Men har yili qishda qishloqqa borardim. Chana uchib, tizzaga yetadigan qalin oppoq qor menga juda yoqardi. Yangi yil bayramini ham qishloqda o'tkazdim. Ko'z ochib yumguncha maktab ochiladigan kun ham yaqinlashib qoldi. Qishloqda 11 kun turdim. Balki bu tasodifdir. 2000-yil 8-yanvar. Men qishloqdan uyga kelyapman. Ko'chamizga kirdim-u, darvozamiz tagidagi turgan bobomning mashinasiga ko'zim tushdi. Lekin negadir yuragim g'ash. Uyga yaqinlashganimda darvozadan dadam singlimni ko'tarib chiqdi. Ortidan bobom va yana bir notanish inson. Undan dorining hidi anqib turardi. Oxirida ayam ko'zlari qizarib, shishib ketgan. Men nima bo'lganligini so'radim. Firuzni doktorga olib borib kelamiz. Tomog'i og'ribdi degan javobni oldim. U 26-yanvar kuni 3 yoshga to'lardi. Kech tushdi. Dadamning bir o'zi qaytdi. Ayam va singlim shifoxonada qolgan ekan. Dadam shifoxona uchun zarur bo'lgan narsalarni oldi. Men ham dadam bilan shifoxonaga bordik. Reanimatsiya degan yozuv ilingan eshikka bordik. Hamshira kirgizmadi. Keyin kutish zaliga o'tdik. Ayam chiqib keldi. Ayam meni quchib yig'ladilar. Men esa shiftga qarardim. Chunki ko'zim to'la yosh edi. Uyga qaytib keldik. Ertasi kuni meni oborishmadi. 10-yanvar. Kechqurun shifoxonaga bordik. Meni singlimning yoniga kirgizishdi. Uni hech qachon bunaqa holatda ko'rmagandim. Ko'zlarining atrofi ko'kargan, holsiz yotardi. Hamshira kirib, uni ukol qiladigan payt bo'lganligini aytdi. Singlim yig'lardi. Opajon, ukol qilmang. Men aqlli qizman. Ayamni aytganini qilaman. Tovuqlarga don beraman. Ukol qilmasangiz, qo'lqopimni sizga beraman. Hamshiraning ko'zidan yosh dumalardi. Singlim ayamga yuzlandi. Ayajon, meni ukol qilmasin. Men yaxshi bo'lib qoldim-ku. Iltimos ayajon. Nahot, najot yo'q. Navbat menga kelgandi. Aka ayting, meni ukol qilmasin. Men seni yaxshi ko'raman-ku, aka. Meni qutqar, aka. Ukoldan qo'rqaman. Men xonadan otilib chiqdim. Ortiq bunga chidolmasdim. Ayam birozdan so'ng orqamdan chiqib, Firuza meni chaqirayotganligini aytdi. Yoniga kirdim. Aka, ertaga menga zivachka olib kel. Bittagina zivachka olib kel. Xo'p dedim. Men xo'p degandek boshimni qimirlatdim. 11-yanvar. Bugun maktab boshlandi. Ertalab kiyinib maktabga keldim. Yo'l-yo'lakay magazindan zivachka oldim. 3 soat dars boshlandi. Sinfxonamizning eshigi ochilib, katta singlim ko'rindi. Aka yuring, uyga ketamiz. Dadam chaqiryapti. Katta singlim endi 6 yoshga to'lgandi. Xonadan chiqib undan nima gapligini so'radim. Firuza o'libdi. Tanamdan sovuq ter chiqib ketdi. Hovliga kirar ekanman, amakim menga to'n va do'ppi tutdi. Ha, endi ishondim. Amakim bir qo'li bilan yelkamdan quchib uyga boshladi.
Ayvonchada dadam devorga suyangancha yerga qarab turardi. Tuflisining ustiga suv tomchilardi. Endi men ishondim. Feruzning boshida o'tirgan ayam uzr. Bu yog'ini gapirib bera olmayman. Qo'limdan kelmaydi. Aya, bugun ertalab sizga qabristonga borishdan qo'rqaman deb yolg'on gapirdim. Qabristondagi qabrlar menga singlimni eslatadi. Kichkina qabr. Men bundan keyin o'zimga kelishga juda qiynalaman. Qabristonga esa bora olmayman.